السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men dunyoning ommaviy axborot vositalari vakillari yoki g'ayri musulmonlar bilan uchrashganimda hamda suhbat ko'rganimda ular bevosita yoki bilvosita islom to'g'risida dunyoda qo'rquv bor. Bunga sabab nima? Bu qanday barham topadi deb savol ham berishadi. Ba'zilari ochiqdan ochiq, ba'zilari yashirincha tarzda ehtimol bunga sabab islom ta'limotidir deb aytishadi. Qisqasi, bu safar ham Germaniyada bir jurnalist shunday savol berdi. Germaniyada islomdan qo'rquv oshib bormoqda. Yana bizga hamdardlik ko'rsatib shunday dedi. Bu yerdagi g'ayri musulmon mahalliy kishilar ham musulmonlarga zulm qilib qo'yishadi. U bunga qanday reaksiya bildirasiz deb savol berdi. Bu narsa faqat shu safar yuz bergan emas. Shu savol oldin ham ko'p marta so'ralgan. Bu savol bizning targ'ibot yo'limizni ochadi. Ya'ni agar islomdan qo'rquv oshayotgan bo'lsa, u ba'zi musulmon deb ataladigan guruh yoki kishilarning islom nomidan noto'g'ri ishlarni amalga oshirishi va ekstremistik hujumlari sababli yuz bermoqda. G'ayri musulmonlar reaksiyasi yoxud ularning musulmonlar haqida qo'rquv paydo bo'lmoqda degan xavotirlari ham rost. Ammo bizning reaksiyamiz salbiy emas. Men doimo ularga nomigagina ulamolarning noto'g'ri tarbiyasi hamda islomning haqiqiy ta'limotini tushunmasligi bois shunday kishilar ro'yobga chiqmoqdalar deb aytaman. Bunisi aynan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bashoratlariga muvofiqdir. Shunday vaqtda Masih Maud va Imom Mahdiyning kelishi bashorati bor.
u zot islomning haqiqiy ta'limotini dunyoda tarqatishlari lozim edi. Bizning ishonchimiz bo'yicha Ahmadiyya jamoatining asoschisi bashorat qilingan zotdir. Demak, bizning reaksiyamiz Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga bergan ta'limot, ya'ni islomning tinchlik va omonlik ta'limotini tarqatish bo'yicha bo'ladi. Chunonchi biz dunyoning har bir yerida bu ta'limot asosida ishlamoqdamiz. Ekstremist guruhlarning Yevropa va boshqa g'ayrimusulmon davlatlardagi xatti harakatlari va terror hujumlari sababli bu yerda paydo bo'lgan xavotirlarni islom ta'limotiga muvofiq ularga barham berish uchun ko'proq mehnat qilishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun biz harakat qilib turamiz. Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga har qanday ekstremizm, terrorizm va zulm islom ta'limotiga zid ekanligini xabar qilganlar. U zot alayhissalom bizga shunday xabar qilganlar: dunyo yaralgandan beri barcha mamlakatlarning rostgo'ylari shunday guvohlik berib kelganlar. Alloh taolaning sifatlarini o'zlashtirish insoniyatning boqiyligi uchun hayot suvsidir. Ya'ni Alloh taolaning axloqlari va sifatlarini o'zlashtirishdagina inson hayoti uchun boqiylik mavjuddir. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: odamlarning jismoniy va ruhoniy hayoti shu ish bilan bog'liqki, u Alloh taolaning salomatlik chashmasi bo'lgan barcha muqaddas axloqlarga ergashsin. Demak, Alloh taolo salomatlik manbaidir. U har bir musulmondan shu narsani xohlaydiki, uning sifatlari va axloqlari o'zlashtirilsin. Qur'oni Karim ham bunga buyurgan. U zot alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolo Qur'oni Karimning eng birinchi Fotiha surasini Alhamdulillahi Rabbil alamin degan oyatdan boshlagan. Ya'ni barcha komil va pok sifatlar barcha olimlar Parvardigori Xudoga xosdir. Olim so'ziga turli qavmlar, turli davrlar va turli mamlakatlar kiradi. Demak, bu narsa hech qanday bahs munozarasiz qabul qilishga loyiqdirki, har bir kishi iymon keltirishi farz bo'lgan sodiq va komil Xudo, u Rabbul alamindir. Uning parvardigorligi biron bir maxsus qavm, biron bir maxsus davr yoki biron bir maxsus mamlakat uchun cheklangan emas. Aksincha, u barcha qavmlar parvardigoridir, barcha davrlar parvardigoridir, barcha joylar parvardigoridir va barcha mamlakatlar parvardigoridir. U zotgina barcha fayz barakalar manbaidir. Har bir jismoniy va ruhoniy kuch undanginadir. Barcha yaratilganlar undangina parvarish topadi. U har bir vujudning suyanchig'idir. Demak, Alloh taolaning Rabbul alamin sifatining sharhi ana shu. U zot alayhissalom shunday deydilar: bizning Xudomizning axloqlari shunday bo'lsa, unda biz ham bu axloqlarga ergashishimiz kerak. Ana shu sifat va axloqlarni har bir haqiqiy musulmon
o'zlashtirishi lozim. Demak, ana shu ilm va ma'rifatni Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga Qur'on ta'limotidan bahramand etganlar. Ana shu tavsiya nomagina dunyoda tinchlik va salomatlikni tarqatish uchun zarur. Ana shu narsa dunyoda sulhga asos sola oladi. Ana shu payg'amni Ahmadiyya jamoatining a'zolari dunyoning har bir burchagigacha yetkazishga harakat qilishadi va harakat qilishlari ham kerak. Demak, agar ba'zi kishilarning qilmishlari yoki ish harakatlari islom nomidan dunyoda fitna fasodlarni chiqarayotgan bo'lsa, u Alloh taolo musulmonlarga bergan ta'limot sababli emas. Aksincha, u ta'limotdan uzoqlashish hamda bu davrda Alloh taolo tomonidan yuborilgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy qulini qabul qilmaslik natijasidir. Demak, biz bu ta'lim yorug'ligida dunyoga tinchlik, birodarchilik, sulh hamda mehr muhabbat yo'lini ko'rsatganimizda ichi toza g'ayri musulmon kishilar og'izlaridan ixtiyorsiz ravishda islom ta'limoti o'ta go'zal ta'limotidir degan so'zlar chiqib qoladi. Qisqasi, shunday taassurotlar Germaniyadagi ish safari mobaynida masjidlarning ochilish va tamal toshini qo'yish tadbirlarida ham izhor etilgan. Volshed nomli shaharda yangi masjid qurildi. Bu masjidning ochilish marosimida Bosil shahridan bir shifokor ishtirok etgan edi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: "Men to'liq hayotimda menga qayerdadir tinchlik sevar musulmonlar topilsin deb qidirib yurdim. Bugun sizlar mening bu istagimni ro'yobga chiqardingizlar. Men bugun shunday kishilar topilganidan o'zimni baxtiyor his qilaman." U yerga bir italiyalik xonim ham o'z do'sti bilan kelgan edi. U o'z o'y fikrlarini bildirib shunday dedi: "Mening do'stim bu tadbirda ishtirok etishdan qo'rqayotgan edi. Zero u islom to'g'risida salbiy his-tuyg'ularga ega edi. Ammo tadbirga qatnashib, Ahmadiyya jamoati imomining xitobini eshitib, islom to'g'risidagi uning o'y fikrlari umuman o'zgarib ketdi. Hattoki u darrov o'z uyali telefoni orqali o'zining boshqa bir musulmon do'stiga sizlarning diningiz qanchalik go'zal ekanligini men bugun bildim deb xabar jo'natdi. Yana Bosniyadan o'qimishli 3 ayol bu tadbirga tashrif buyurgan edilar. Ular o'z taassurotlarini bildirib shunday dedilar: "Bugungi tadbir hozirgi og'ir ahvollarda tinchlikni o'rnatish uchun bir sham rolini o'ynaydi. Ahmadiyya jamoatining xalifasi o'zlarining nutqlarida mehr muhabbat hamda qo'shnilarning haq-huquqlarini ado etishga urg'u berdilar." Yana bir mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: "Men bu yerga kelib ko'p barakalarni yig'ish fursatiga ega bo'ldim. Bu yerga kelishim men uchun sharafdir. Men bu yerga kelmaganimda shubhasiz o'ta katta narsadan mahrum qolardim. Men Ahmadiyya jamoati orqali haqiqiy islom bilan tanishdim. Bu islom televizordagi ekstremist islomning butunlay aksidir. Men bu yerdan tinchlik va mehr muhabbatni topdim.
men bu yerda faqat so'zdagi mehr muhabbatni topmay, amalda ham nafratni istamaydigan insonlarni uchratdim. Demak, har bir Ahmadiyning shaxsiy ish harakatlari ham sokingina targ'ibot qilayotgan bo'ladi. Yana bir mehmon o'z taassurotlarini quyidagi so'zlar bilan bildirdi. Men bugungi kungacha biz bir Xudoni tan olamiz, biroq turli dinlar turli yo'llarni ko'rsatgan deb o'ylar edim. Ammo bu yerga kelib dinning o'ta mushtarak yo'llarini bildirganini bilib oldim va Ahmadiyya jamoatining imomi ham bu narsani o'ta go'zal uslubda bayon etdilar. U davom etib yana shunday dedi: menga shu narsa ham yoqdiki, jamoat imomi ochiq oydin boshqa ekstremist musulmonlar, IShID hamda hokazolardan uzoq ekanliklarini bildirdilar hamda ularning islom ta'limoti bilan hech qanday aloqasi yo'q ekanligini xabar qildilar. Haqiqat ham shuki, Alloh taolo nomi bilan dunyoda bo'layotgan afsuslanarli ishlarda sizlarning hech aybingiz yo'q. Aksincha, bu ta'limotni noto'g'ri bayon qiluvchilar aybdordirlar. Bu fitna fasodga qarshi mehr muhabbat va birodarchilik bilan turish biz barchamizning ishimizdir. Menga sizning qirg'in barot qiluvchi kishilar Alloh taolaga ishonmaydilar. Zero bir begunoh kishini qatl etish Alloh taolaga bo'lgan iymonni o'ldirish demakdir degan gapingiz ham yo'qdi. Bizning yosh Ahmadiy bolalarimiz qandoq atrof muhitga o'z ta'sirlarini o'tkazmoqdalar. Bu narsa ham izhor etiladi. Chunonchi bir ayol mehmon o'z taassurotlarini izhor etib shunday deydi: men sizlarga minnatdorchilik bildiraman. Mening bolalarim Ahmadiy bolalar bilan do'stdir. Ahmadiy bolalar bilan do'st bo'lganlaridan beri men ularda ijobiy o'zgarishni kuzatmoqdaman. Shuning uchun men ta'limotingiz qanaqa ekanligini bilmoqchi edim. Bugun shu yerga kelib, mening bolalarim yaxshi do'stlar bilan ekanlarini bildim va ulardan ko'nglim xotirjam. Demak, bolalar orqali ham sokingina targ'ibot bo'lmoqda. Bu narsa Ahmadiy ota-onalarga yanada ko'proq mas'uliyatni yuklamoqda. Ya'ni ular o'z bolalarining tarbiya me'yorlarini yuksaltirib, duo ham qilib tursinlar. Toki doimo Ahmadiy bolalar boshqalarga yaxshi ta'sir o'tkazadigan bo'lib, atrof muhitdagi illatlardan saqlanib tursinlar. Ana shu yaxshi ta'sirlar Xudo xolasa haqiqiy islomning payg'omini tarqatishda rol o'ynaydi. Bu bolalar Ahmadiy bolalar bilan o'ynab voyaga yetishadi. Agar bu bolalar o'z holatlarini islom ta'limotiga muvofiqlashtirib tursalar, unda Xudo xolasa bu g'ayri-musulmon bolalardan ko'pchiligi Ahmadiyatga qo'shiladigan bo'ladi. Shuningdek, Augsburg masjid ochilish marosimi bo'lib o'tgan ikkinchi shahardir. Katta shahar bo'lganligi sababli bu yerda ham ko'p o'qimishli va siyosatchi kishilar tashrif buyurgan edilar. Bir mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: yetkazilayotgan bu payg'am nihoyatda go'zaldir. Bu payg'amning islomiy mamlakatlardagi ko'p kishilarga yetkazilishini istayman. Bundan tinchlik o'rnatiladi. Koshki edi musulmon mamlakatlarda yashaydigan musulmonlar ham bu narsani tushunib olsalar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quli orqali islomning qayta tiklanishi bo'lishi kerak edi. Bu ishda unga yordamchi va ko'makchi bo'lib, to'sqinliklar, qarshiliklar va dushmanlik qilmasliklari kerak edi. Bir maktabning nemis o'qituvchisi o'z taassurotlarini izhor etib shunday dedi: men maktabimdagi bolalarimga
islom haqida savollarga javob bera olmasdim. Zero mediada ko'rsatilayotgan narsalar islomga o'ta qarshi edi. Bugun bu tadbirda Ahmadiyya jamoati imomining nutqidan men ko'p materialni topib oldim. Endi men o'z o'quvchilarimga islomning haqiqiy ta'limotidan xabar qila olaman. Yana bir ayol mehmon o'z o'y fikrlarini bildirib shunday dedi: men sizlarning xalifangizning gaplarini eshitib qattiq ta'sirlandim. Men islom ta'limotining shunchalik go'zal va chiroyli ekanligini bilmasdim. Bu gaplarni eshitib mening qalbimda shunchalik go'zal ta'limotga qaramay islom nima uchun shu qadar yomon otliq bo'ldi degan savol tug'iladi. Men sizlarning islomingizning yoyilishi va barcha odamlarga yetishi uchun duo qilaman. Augsburg universitetining bir professori o'z fikrini shunday bildirdi: Ahmadiyya jamoati imomi aytgan narsalar agar haqiqatan sizlarning payg'omingiz bo'lsa, unda sizlar ko'p muvaffaqiyatlarga erishasizlar. Professor janoblari qattiq ta'sirlanib, u universitetda ko'rgazma uyushtirib, Ahmadiyya jamoatining xalqqa ko'proq tanilishi va payg'amlarning esa har bir burchaqacha yetish istagini bildirdilar. Yana bir mehmon shunday dedi: bizga bugun nihoyatda kerak bo'lgan ikkita masalani aytib berdilar. U zot bu masalalarning faqat diniy nuqtai nazaridan emas, balki dunyoviy nuqtai nazardan ham yechimlarini bayon qildilar. U yana davom etib shunday dedi: bu narsa tuppa to'g'ridir. Agar biz birgalashib mehr muhabbat hamda birodarchilik bilan yashasak, unda barcha xavf xatarlar barham topadi. Yana bir mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: men bugun qattiq ta'sirlandim. Bir tomondan bugun dunyo bo'ylab islom nafratga ta'lim beradi deb aytib beriladi. Biroq ikkinchi tomondan bu yerda musulmonlar buning aksi tinchlik to'g'risida gapirmoqdalar. Yana bir mehmon o'z o'y fikrini bildirib shunday dedi: bu xitobdan islomning sabr bardoshlikka shu qadar urg'u bergani mening qalbimga qattiq ta'sir qildi. Men jamoat bilan birinchi marta tanishdim. Nihoyatda tinch va yaxshi tadbir bo'ldi. Men yanada qiziqib qoldim. Endi masjidlaringizni ham borib ko'raman. Hamda internet orqali ham jamoat to'g'risida ko'proq ma'lumotlar olaman. Yana bir shifokor xonim o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: bu xitob menga qattiq ta'sir o'tkazdi. Ayniqsa mehr muhabbat va tinchlik payg'amidan iborat bo'lgan bu xitob mening ham qalbimni ta'sirlantirdi. Agar bizning har birimiz islomiy ta'limotga muvofiq o'z qo'shnilarimizning huquqlarini ado etsa, bu dunyo yanada go'zalroq bo'lib qoladi. Yana bir ayol shunday dedi: xitobda qo'shnilarning huquqlariga e'tibor tortilgan edi. Bu narsa menga yoqdi. Agar biz bu payg'amning bir qismiga bo'lsa ham amal qilsak, dunyo oldingisidan da ko'proq tinch va osuda bo'ladi. Politsiya xodimi bo'lib ishlaydigan yana bir turk mehmon o'z taassurotlarini izoh etib shunday dedi: bugungi tadbir va payg'amingizdan qattiq ta'sirlandim. Agar sizlar xuddi shunday islom payg'amini har bir joyga yetkazib tursangiz, tez orada muvaffaqiyatga erishasizlar. Men politsiyada ishlayman. Men bunchalik tartib intizomni hech qayerda ko'rmaganman. Men sizlarning tashkiliy ishlaringizdan ko'p narsalarni o'rgandim. Ronheim nomli shaharda masjidning birinchi tamal toshi qo'yilish tadbiriga bir mehmon ishtirok etgan edi. U shunday dedi: men bu yerga kelib o'zimni yolg'iz his qilmadim. Men nasroniylarning ham ko'p tadbirlarida ishtirok etganman. Biroq u yerda bunday holatni uchratmadim.
mehmon o'z so'zining nihoyasida shunday dedi: nasroniylar ham bu borada sizlardan ko'p narsalarni o'rgana oladi. Demak, bir nasroniy kishining nasroniylar sizlardan ko'p narsalarni, ayniqsa axloqlarni o'rganishlari kerak deb tan olishi bir katta gap. Bu narsadan bizning yoshlarimizda o'zlariga ko'proq ishonch paydo bo'lishi kerak. Bu borada hech tortinmaslik lozim. O'zlarining musulmonligini yashirmay, ochiq-oydin dunyoda islomning haqiqiy ta'limotidan xabar berish kerak. Ronhaymdagi masjidga tamal toshi qo'yilish tadbiriga qatnashgan yana bir mehmon o'z o'y fikrini izhor etib shunday dedi: xalifa dunyo vaziyati to'g'risida nihoyatda ta'sirchan ravishda ogohlantirdi. Islomning tinchliksevar ta'limotini o'zgacha yoritib berdi. Yana bir mehmon shunday dedi: men birinchi gal jamoatning tadbiriga ishtirok etdim. Men o'ylaymanki, jamoat Ronhaym shahrida o'z o'rnini topib oldi. Endi men sizlarning masjidlaringizning qurilishi hamda uni ziyorat qilishni kutaman. Goh qarshilik bildiriladi, goh jamoat payg'omi yetib borganda masjidning tezroq qurilib bitishini kutishadi. Yana bir mehmon tadbirga ishtirok etgan edi. Uning tinchlik hamda ayollarning huquqlari to'g'risida ba'zi xavotirlari bor edi. Uning xalifa tinchlik uchun qanaqa sa'y-harakatlar qilmoqda degan savoli ham bor edi. U kishi xitobni eshitgach shunday dedi: mening miyamdagi savollarimga u xitobdan javob topdim. Barcha xavotirlarim barham topdi. Mehmon yana davom etib shunday dedi: sizlar tinchlik elchisi sizlar. Barcha musulmonlar bu ta'limotga amal qilishlari kerak. Endi men o'z tanish bilishlarim hamda o'z hududimda sizlarning bu payg'omingizni tarqatishga harakat qilaman. Yana suriyalik bir mehmon o'z ta'assurotlarini izhor etib shunday dedi: men g'ayrimusulmonlar bu yerga kelib tadbir uchun xavf-xatar paydo qilishidan qo'rqayotgan edim. Sizlar boshqa musulmonlarga qaraganda islomiy ta'limotni go'zalroq uslubda taqdim etasizlar. Ahmadiyya jamoatining imomi bugun haqiqiy islomiy ta'limotni taqdim etdilar. Men ishtirok etgan bu Ahmadiylarning birinchi tadbiri edi. Men yana ma'lumotlar olaman. Ehtimol bayt qilib jamoatga qo'shilarman. Bu yerga kelishimdan oldin Ahmadiylarning Qur'oni boshqacha deb eshitgandim, biroq bu narsa ham noto'g'ri bo'lib chiqdi. Yana bir mehmon shunday dedi: men Ahmadiylarning tadbirida ishtirok etish fursatiga birinchi marta ega bo'ldim. Bundan oldin jamoat to'g'risida ko'p narsalar bilmasdim. Biroq endi men qattiq ta'sirlandim. Ko'pincha masjidlarni terrorizm bilan bog'lashadi. Ammo bugun buning haqiqat emasligiga guvoh bo'ldim. Men nihoyatda xursandmanki, bu yerda masjid quriladi va bu masjid tinchlik ramzi bo'lib qoladi. Yana bir ayol mehmon shunday dedi: men jamoatning tadbiriga birinchi marta ishtirok etdim. Atrof muhiti nihoyat tinch, mehr muhabbat, sabr, bardoshlilik va tinchlik to'g'risida bayon qilingan narsalardan qattiq ta'sirlandim. Marburg shahrida ham bir masjidga tamal toshi qo'yilgan edi. U yerda tadbirga ishtirok etuvchi bir ayol mehmon shunday dedi: qo'shnilarning huquqi to'g'risidagi payg'am meni qattiq ta'sirlantirdi. Bir nasroniy sifatida nasroniylik ham bu ta'limotni ixtiyor etishini istayman. Yana bir mehmon shunday dedi: sizning xitobingizda taqdim etilgan ayollar mavqei o'ta go'zal diniy ta'limotdir. Sizlarda erkak va ayol kishilarning haq-huquqlaridagi mutanosiblik menga juda yoqdi. Shahar meri o'z ta'assurotlarini izhor etib shunday dedi: men shu narsaga afsuslanaman. Musulmonlarga shu qadar noto'g'ri ayb tuhmatlar qo'yiladiki, ular javoban dalil isbotlarni keltirishlariga to'g'ri keladi. Holbuki agar g'arblik biron bir kishi yoki nasroniy zolimona ish qilsa, masalan Norvegiyada bir kishi
nasroniylik nomi bilan qotillik qilganda hech kim uning dinini qoralamadi. Yana bir Yuliya ismli xonim o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: nihoyatda chiroyli uslubda uyushtirilgan bu tadbirda xitobdagi agar bandalarning haq-huquqlari ado etilmasa, unda Alloh taolo ibodatining ma'nosi nima degan gaplar menga nihoyatda yoqdi. Bu yerga kelishimdan oldin islom fundamentalizm va ekstremizmga ta'lim bersa kerak deb o'ylagandim. Biroq bugungi tadbir mening miyamni islom to'g'risidagi salbiy o'y-fikrlardan tozaladi. Men islomning tinchlik hamda mehr-muhabbat ta'limoti bilan go'zal uslubda tanishdim. Yana bir mehmon shunday dedi: bugungi qorong'i bir davrda bu payg'am osmondagi bir sham chiroq sifatidadir. Siz insoniylik to'g'risida gapirganingizda mening ko'zimdan yosh oqdi. Marburgdagi yana bir mehmon shunday dedi: xitobingizdagi islom dinining sabr-bardoshlilik ta'limoti bayon qilingan qismidan qattiq ta'sirlandim. Shunday ta'limoti bor hech bir dinni bilmayman. Boshqa barcha dinlar faqat o'z dini bilan cheklanadi. Ularda boshqa dinlar bilan aloqa o'rnatishga harakat qilinmaydi. Marburg shahridagi yana bir davlat xodimi o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: men uchun bir nasroniy sifatida islomning qo'shnilar to'g'risidagi haq-huquqlar ta'limoti nihoyatda muhimdir. Yana meriya idorasidagi bir ishchi shunday dedi: men qaysi gaplarni eshitishni istagan bo'lsam, ularning barchasi bugun bayon qilindi. Yana bir yoshi ulug' mehmon ishtirok etgan edi. Men tadbirga yetishimdan oldin u kishi 6:30da uchrashuvim bor, men ketib qolaman dedi. Tadbir boshlanganda naushnikni taqib eshitib turdi. Mening nutqim mobaynida vaqt bo'ldi, endi ketaman deb naushnikini olib qo'ydi. Yana qandaydir o'y paydo bo'lib, qayta o'tirib olib eshita boshladi. To'liq nutqimni eshitib bo'lgach ketdi. Demak, ba'zida shunday ham bo'ladi, balki ko'pincha shunday bo'ladi. Biz ozgina harakat qilamiz. Alloh taolo majburlab ayrim kishilarga payg'am eshittirishni xohlaganida eshittiradi. Juda ko'p kishilar bor edi, biroq men ayrimlarini taqdim etaman. Shuningdek, finlandiyalik bir ayol mehmon o'zining 9 yashar o'g'li bilan bu tadbirda ishtirok etdi. U o'z o'y-fikrlarini shunday bildirdi: men o'z o'g'limni birga olib keldim. Mening qalbimdagi istagim shuki, uning qulog'iga sizlarning ovozingiz ham yetsin. Sizlar taqdim etayotgan ta'limotdan u ham bahramand bo'lib, sizlardek Alloh taolaning yaxshi kishisi bo'lsin. Men xitobdan qattiq ta'sirlandim. Mening fikrimcha bu haqiqiy islomdir. Boshqa barcha musulmonlar bular orqasidan ergashishlari kerak. Men ayniqsa bardoshlilik va qo'shnilarning haq-huquqlari to'g'risidagi islomiy ko'z qarashini tinglab qattiq ta'sirlandim. Sizlarning bu payg'amingiz aslo noto'g'ri emas. Mehmon yana davom etib shunday dedi: sizlarning jamoatingizdagi biron bir kishi yoki imom 9 yashar o'g'limga Qur'on o'qishni o'rgatsin. Bu bola Qur'onni o'qib yaxshi kishi bo'lishini xohlayman. Demak, kishilar shu qadar ham ta'sirlanishadi. Endi qaranglar, bu insonlarning ishimi? Shubhasiz Alloh taolo ularning ko'z qarashlarini o'zgartirmoqda. Bundan foydalanish va odamlarni Alloh taolaga yaqinlashtirish bizning ishimizdir. Shuning uchun eng birinchi biz o'zimiz ham Alloh taolaga yaqin bo'lishimiz uchun sa'y harakat qilishimiz kerak. Yana bir ayol mehmon shunday dedi: qo'shnilik to'g'risidagi islom ta'limoti menga ko'p yoqdi. Koshki edi bizda ham shunday ta'limot bo'lsa. Yana bir ayol mehmon shunday dedi:
Ahmadiyya jamoati imomi bayon etgan ayollarning huquqlari ularning huquqlarini toptagan madaniyatlardan yaxshiroqdir. Demak, shunday taassurotlar ko'p. Men bir qismini tanlab oldim. Shuningdek, ommaviy axborot vositalarida ham bu tadbirlar yoritildi. Baytul Ofiyat masjidi ochilishi marosimini bir telekanal va 2 gazeta yoritdi. Ularning 22 nomli milliy telekanali Baytul Ofiyatning ochilish marosimini qayd etdi. Uni tomosha qiluvchi hamda yangiliklarini tinglovchilar soni 2.200.000 kishini tashkil etadi. Shuningdek, Augsburgdagi Baytun Nasir nomli masjid ochilish marosimini 3 telekanal, 4 radio kanal va 18 gazeta yoritdi. Bu shahar katta bo'lib, hisobot bo'yicha bu tele radio kanal va gazetalar orqali 30 million kishiga bu ochilish marosimi va islom payg'omi yetib bordi. Germaniyaning yana 2 shahri Ronheim va Marburgda masjidlarga birinchi tamal toshi qo'yildi. U tadbirlarni ham telekanal hamda 22 gazeta yoritdi. Telekanal va gazetalar orqali masjidlarning birinchi tamal toshi qo'yilish xabari taxminan 20 million kishiga yetib bordi. Masjid to'g'risidagi xabarlar ommaviy axborot vositalari, telekanal, radio va gazetalar orqali yoritilgan. Bularning soni 24 tadir. Bularda 156 xabarlar nashr etildi. Hisobotga ko'ra, medianing bu xabarlari orqali 39 million kishiga payg'am yetib bordi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan Germaniya jamoatining targ'ibot bo'limi nihoyatda faol. Ichki uyushmalar ham yil bo'yi ishlab turishadi. Ular ham qoniqarli darajada ishlarni olib borishmoqda. Ular orqali ham yil mobaynida millionlab kishilarga payg'am yetib bormoqda. Shu sababdan qarshilik ham yuz berib, xususan Sharqiy Germaniyada kun sayin oshib bormoqda. Ammo bundan qat'iy nazar payg'amimizni yetkazishimiz va ishimizni davom ettirib turishimiz kerak, inshaalloh. Men biror bir mamlakatga ish safarim bilan borganimda o'sha mamlakatning biroz ahvolini aytib o'taman. Biroq bu yerda Angliyada ham Alloh taolaning fazl marhamati bilan yaxshi ish bo'lmoqda. Bu yerda bir maxsus ish safar uyushtirilmaydi. Shuning uchun bu narsalar bayon ham qilinmaydi. Shu sababdan ba'zilar bu yerda ish bo'lmayapti deb o'ylashlari mumkin. Halbuki bu yerda ham keng miqyosda islomning haqiqiy ta'limotini tarqatish tadbirlari bo'lmoqda. Ichki uyushmalar ham, jamoatning targ'ibot bo'limi ham bu ishni amalga oshirmoqda. Alloh taolaning fazl marhamati bilan ikkinchi xalifaning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam siratlari to'g'risidagi Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hayotlari nomli kitoblari Angliyada menimcha eng ko'p tarqatilgan. Bu kitobni odamlarga yetkazishda Ansarulloh uyushmasi katta rol o'ynagan. Shunday qilib, boshqa kitoblar ham Alloh taolaning fazl marhamati bilan keng miqyosda tarqatilgan. Jamoat atroflicha tanishtirilgan, balki jamoatning markaziy tadbirlari orqali ham dunyo bo'ylab islom tanishtiriladi. Shuning uchun Angliyadagi Ahmadiylar boshqa mamlakatlarning tadbirlari va taraqqiyotlarini rashk ko'zi bilan qarayversinlar. Biroq bu yerda hech ish bo'lmayapti deb o'ylamasinlar. Bu tadbirlarda ishtirok etmaydigan ba'zilar biz bu yerda orqada qoldik deb o'ylashadi. Aslo bunday emas. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu yerda ham yaxshi ish olib borilmoqda. Masalan, mart oyida tinchlik anjumani uyushtirilgan edi. U orqali faqat Angliyada emas, balki butun dunyoda ham
islom payg'omi yetib bordi. Mening fikrimcha, ularning ba'zi o'y fikrlarini shu yerda aytib berishim kerak. Zero ular hech qachon tilga olinmagan. Bir cherkovning komendanti tinchlik anjumaniga qatnashgan edi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: bu payg'om nihoyatda qiziqarli va kuchli edi. Jamiyatga bugun kerak bo'lgan birdamlik payg'omi edi. Menga Ahmadiya jamoati imomi Qur'ondan bir oyatni taqdim etib, turli dinlarga ergashuvchilar o'zaro mushtarak bo'lgan narsalar bo'yicha birlashishlari kerak degan gapi menga juda yoqdi. Bu narsa amal qilishga loyiq deb, bunga dinsiz kishilarni ham sherik qilsa bo'ladi. Men bugun islom va nasroniylik o'rtasidagi mushtarak narsalarni bilib oldim. Ibodatning 5 mahal ibodat qilish lozim, biroq agar bu bilan xalqqa xizmat qilinmasa, unda bu ibodatlarning hech foydasi yo'q degan tushunchasi menga yoqdi. Yana bir Fuyuna ismli hamshira shunday dedi: Ahmadiya jamoati imomi islom dini to'g'ri tushunilmagani va terroristlarning noto'g'ri yo'llar orqali islom nomi orqasida yashirinayotganini ko'rsatdilar. Menga bu narsa yoqdiki, jamoat imomi o'z nutqining boshlanishida Londonda yuz bergan terroristik voqeani qoraladilar va bu hujumlarning islom bilan hech qanday aloqasi yo'qligini izohlab berdilar. U zot faqat savollar ko'targan emaslar, balki ularning yechimini ham taqdim etdilar. Masalan, ular qurollar savdo-sotig'ini tilga oldilar. Yana bizga bir-birimizni e'zozlagan holda bir-birining gapini eshitishi kerak deb aytdilar. Yana bir mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: bugun menga xabar bo'ldiki, o'tgan kunlarda Westminsterda yuz bergan terroristik voqeaga islom sababchi emas, balki bu tinchliksevar dinning orqasida bekinayotgan bir kishining aybi edi. Bugun menga o'sha terroristning jinni hamda musulmon bo'lmaganligi isbotlandi. Mehmon yana davom etib shunday dedi: sizlarning xalifangiz nihoyatda ochiq-oydin har qanday terrorizmning noto'g'ri ekanligini Qur'on oyatlaridan isbotlab berdilar. Uning biz faqat bugungi kunga qaramasligimiz kerak, aksincha ertangi kunga ham qarashimiz lozim. Biz o'zimizni bo'lib tashlaydigan devorlarni qurmasligimiz kerak, balki ko'priklarni qurishimiz lozim degan gaplari nihoyatda yoqdi. Yana cherkovning bir rahbari o'z o'y fikrlarini izhor etib shunday dedi: men xitobni eshitdim, u yo'l ko'rsatuvchi yorug'lik kabi edi. Ular islomning azimushon tinchliksevar din ekanligini ko'rsatdilar. O'zaro murosasozlikni ko'paytirish to'g'risidagi payg'am butunlay to'g'ri edi. Biz o'zaro dushmanliklarni paydo qilish o'rniga bir-birimizning o'y fikrlarimizga toqat qilishimiz kerak. Xalifa janoblari bugungi dunyoda sabr-bardoshlik kamayib bormoqda deb to'ppa-to'g'ri aytdilar. Bir firmaning ayol direktori bu simpoziyumga kelgan edi. U shunday dedi: men bir marta sizlarning 4-xalifangiz bilan uchrashganman. Shuning uchun men jamoatingiz to'g'risida biroz xabarim bor. Men bugun ham uchrashdim. Men bugungi xitobini tingladim. Bunga ehtiyoj bor edi. Zero bizga shu narsadan xabar qilindiki, har bir narsa bo'yicha islom va musulmonlarni ayblamaslik kerak. Bugungi dunyoda, ya'ni g'arbdagi ko'p muammolarni biz o'zimiz yaratganmiz. Xalifaning qurol-yarog' savdosi to'g'risidagi gaplari ham menga yoqdi. Bu shunday narsaki, bu yerga kelib axloqlarimiz yakunini topib, tijorat manfaatlari ustunroq qo'yiladi. Mehmon yana davom etib shunday dedi: men o'ylaymanki, bizning hukumatimiz bu narsani e'tiborga oladi. Ahmadiya jamoati imomining biz o'z ortimizda yaxshi dunyoni qoldirib ketaylik degan kelajak haqidagi so'zlari va duosini eshitib men hissiyotga berildim.
Shu bilan birgalikda ular biz o'z ortimizda nogiron bolalarni qoldirib ketmaylik degan tashvishda ham edilar. Men shu yerda jamoatning e'tiborini bu narsaga tortmoqchimanki, shu kunlarda dunyoning ahvoli buzilib ketmoqda, ko'p duoga ehtiyoj bor. Yirik kuchlar ham, kichik mamlakatlar ham urush olovini alangalatishmoqda. Ilgari bularning rahbarlari, siyosatchilari va analitiklari jahon urushi bo'lishi mumkin emas deb o'zlariga taskin berayotgan edilar. Endi ular ham jahon urushini rad etib bo'lmaydi, aksincha urush bo'lish ehtimoli ko'proq deb aytishmoqda. Yana Amerika hamda Shimoliy Koreya o'rtasida nizo bo'lmoqda. Xitoy esa buni hal qilishga harakat qilmoqda. Ular ikkalasi bir-biriga atom urushidan tahdid solmoqdalar. Shuningdek, musulmon rahbarlar ham zulm qilmoqdalar. Ularda ham guruhlashuv bo'lmoqda. Qisqasi urush maydonlari kengaymoqda. Alloh taolo ularga aql bersin deb Alloh taoladan duo so'rash lozim. Shunday qilib 4-xalifa rahimulloh taolo atom urushi ta'sirini oldini olish uchun gomeopatik resept aytib bergan edilar. Jamoat undan foydalanishi zarur. Bu resept eng kamida 6 hafta uchundir. Bu dori keyinroq e'lon qilib qo'yiladi. Yana bir taassurotni taqdim etaman. Portugaliyalik professor doktor Paulo Marius o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: Bugun sizning gaplaringizni eshitgach, adolat hamda tinchlikning sinonim so'zlar ekanligi isbotlandi. Birisiz ikkinchisiga erishish mumkin emas. Dunyoda adolat yetishmaydi. Shu sababdan tinchlik yo'q. Musulmonlarni ekstremizm hamda urushlar bilan ayblab bo'lmaydi. Aksincha biz uning tub ildiziga yetishimiz kerak. U esa dunyoda adolat yetishmaydi. Men shu narsadan xursand bo'ldimki, Ahmadiyya jamoati imomi Islom Qurqub to'g'risida gapirdilar. Zero odamlar bunga e'tibor bermayaptilar. Biroq bu narsa oshib bormoqda. Sizning shu gapingiz ham to'g'ri. Biz olovga moy qo'ymasligimiz kerak. Biz bir-birimizni hurmat qilib, iste'zo qilmasligimiz lozim. Shuningdek, Portugaliyadagi Katolik universitetining bir professor doktor o'z fikrini bildirib shunday deydi: Menga yoqqan narsa shuki, xalifaning so'zlari dalilga asoslangan edi. U kishi Qur'onga iqtibosin islomning tinchlik dini ekanligini ko'rsatdilar va dunyoviy jihatdan ham har bir yomon narsa uchun islomni sababchi deb aytib bo'lmaydi deb ta'kidladilar. Uning biz bugungi kun bilan birgalikda ertangi kunni ham inobatga olishimiz kerak deb aytgani ham menga yoqdi. Yana bir siyosatchi o'z taassurotlarini izhor etib shunday deydi: Xalifaning ta'ziya izhori ham samimiy edi. U kishi urush aniq ko'rinib turibdi deb aytdilar. Biroq men umid qilamanki, o'tgan 70 yildan beri biz harakat qilayotganimizdek bu urushni ortga sursak bo'ladi. Ammo men shu narsaga qo'shilaman: urush boshlanganda bundan chetda qolish mumkin emas. Men shu yerdan xalqaro aloqalarda adolatni o'rnatish kerak degan payg'amni olib bormoqdaman. Bu birozgina taassurotlarni taqdim etdim. Aks holda bu tadbirga 600 dan ziyod kishilar ishtirok etgan edilar. Barchasi yaxshi taassurotlarni bildirgan. Ommaviy axborot vositalari ham buni atroflicha yoritgan. Jumladan Associated Press, BBC Asia, New Statesman magazine, NHK Japan Broadcasting Corporation, Sunday Time, ABC Argentinadagi media, Gretsiyaning ERT televideniyasi, Islandiyaning 365 nomli milliy gazetasi, yana South West televideniyasi va boshqa ommaviy axborot vositalari bor edi. Bular barchasi bo'lib 20-22 ga yaqin axborot vositalari edi. Bundan tashqari xorijlik jurnalistlar ham bor edi. Ular xorijga borib xabarlar tarqatdilar. Ular ichida Avstriya televideniyasi ham mavjud bo'lib, u 8 daqiqalik reportajni taqdim etdi. Yana Gretsiyaning milliy telekanali bo'lib, u ham yangiliklarni taqdim etdi. Islandiya gazetasida bu haqda xabar chop etildi. India Today telekanali ham reportaj taqdim etdi.
Italiya va Argentinadagi gazetalar ham uni yoritishdi. Yana Kanadadagi Latin American hamda Ispaniyaning 2 gazetasi xabarlarni chop etdilar. Shuningdek, Portugaliyada ham xabarlar chop etilgan. Barchasi bo'lib taxminan 9 milliondan ziyod kishilarga bu payg'am yetib bordi. Bu yerdagi tinchlik simpoziumi keng miqyosda shuhrat qozonadi. U orqali dunyoga islom ta'limoti yetib boradi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali ham 3,8 million kishigacha xabar yetib bordi. Xorijdan ham taxminan 10-11 ga yaqin vakillar ishtirok etgan edilar. Jamoat payg'omi tarqalayotgan sayin qarshilik ham oshmoqda. Xususan musulmon mamlakatlarda qarshilik avj olmoqda. Aljazoirda o'tgan bir necha yillardan beri ko'proq qarshilik qilinmoqda hamda bu qarshilik oshib bormoqda. Ular uchun men duo qilishga chorlagandim. Aljazoirda 24-kuni bir seminar bor edi. Diniy ishlar vaziri Ahmadiyya jamoati ham o'z qarashlarini yuborsinlar. Men uni seminarda prezidentga taqdim etaman dedi. Dastlab ular jamoat to'g'risida bilish uchun seminar uyushtirdilar. Keyinchalik biz jamoat to'g'risida ma'lumot olmaymiz deb aytdilar. Aksincha jamoatga qarshi nutqlar qilindi. Bu seminarga Qodiyanli firqa Buyuk Britaniya mustamlakasida bunyod etilgan firqadir deb mavzu qo'yildi. Bu bizga bo'layotgan eski e'tirozlar deb bizning qarashlarimiz o'qib berilmadi. Aksincha bizning qarashlarimizni taqdim etuvchi kishiga sen o'zingni aqlli kishi deb o'ylaysan. Sen oldin jamoatga qarshi gapirar eding. Endi nega jamoat yonini olmoqdasan dedilar. Qisqasi, ular xorijlik ommaviy axborot vositalari bilan suhbatlashganlarida yo'q, bunday emas. Biz Ahmadiyya jamoatini yaxshi jamoat deb hisoblaymiz. Ular musulmondirlar. Ularga zulm qilinmayapti. Mamlakatga qarshi gapiradigan sanoqli kishilar bor edi. Biz ularga qarshi chora-tadbir ko'rdik deb aytdilar. Biroq o'zlarining ommaviy axborot vositalari oldida o'sha eski gaplarini gapirdilar. Ya'ni Ahmadiylar musulmon emas. Ular til biriktiruvchilardir. Ularning IShID bilan aloqasi mavjud va hokazolar. Demak, salafiylar sababli qarshilik oshib bormoqda. Nima bo'lganda ham bu aslida bo'lishi kerak edi. Aljazoirdagi ommaviy axborot vositalari orqali jamoat to'g'risidagi chop etilgan xabarlar bois jamoat keng miqyosda tanilgan. Ko'p kishilar jamoat to'g'risida bilishni istamoqdalar. Biz qayerga o'z payg'ambarimizni yetkaza olmagan bo'lsak, muxoliflar u yerga ham yetkazib qo'ydilar. Qisqasi, dunyo Ahmadiyya jamoati tarqatayotgan islom ta'limotidan ta'sirlanmoqda va bu narsani nasroniylar ham ulardan o'rganish kerak deb izhor etishadi. Ikkinchi tomondan musulmon mamlakatlar tomonidan qarshilik bo'lmoqda. Demak, men oldin aytib o'tganimdek, Aljazoirda shu kunlarda o'ta qattiq qarshilik bo'lmoqda. Aljazoirdagi Ahmadiylar uchun duo qilinglar. Pokistondagi Ahmadiylar uchun duo qilinglar. Yana dunyodagi qaysi mamlakatlarda jamoatga nisbatan qarshilik avj olayotgan bo'lsa, bu yerdagi Ahmadiylar uchun duo qilinglar. Alloh taolo ularning barchasini o'z panohida asrasin. Ayniqsa Aljazoirdagi Ahmadiylar unchalik eski Ahmadiylar emaslar. Alloh taolo ularga sobit qadamlik ato etib, ularning mushkullarini tezroq uzoqlashtirsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر